O'zbekistonda yangilik, mana shu suvdan kuniga 50 dollardan 100 dollar sof foyda qilsangiz bo'lar ekan. Bir xilga joylarda umuman tekin O'zbekistonda eng qizig'i bu suvimizga deb turib bitta rangni qo'shasizlar, xohlasalar ham mana bu rangni qo'shib turib, bunday aralashtirib bersalar ham bo'ldi ekan do'stlar. Xohlasalar ham xuddi shuni avtomatlashtirilgani bor ekan, bunday qilib burab bersalar 50 dollar, 100 dollar pul ishlab chiqarilar ekan. Bu ya'ni 3 ta filtrli bo'lar ekan. Xohlasalar ham mana bunday holati bor, ya'ni ruchnoy bo'ladi. Yaxshilab bitta aralashtirib olsalar ham bo'laverar ekan. Eng qizig'i bu qanaqa bizneslar, sezonsiz biznes, gazli suv biznes bo'ladi, ya'ni gaz vada ishlab chiqarish bo'ladi. Teleshkali varianti bor. Buni narxi 900 dollardan boshlab 1,5 ming dollargacha bo'ladi. Komplektining ichida gaz baloni, mana bunday sirop qo'shadigan, nerjavikali, undan tashqari mana bunday yuvadigan hamma yo'g'ini qilib berishadi. Bu narxlar ichida vodiy bo'ladi, dastlabki mutlaqo bepul bo'ladi. Xohlasalar avtomatlashtirilgani kerak etsalar, buni narxi ya'ni 1300 dollar bo'ladi. 2 tonna suv chiqaradigan bo'ladi. Minis kerak etsalar ham 1,5 tonna chiqaradigandan bo'ladi. Kimgadir qiziq bo'lsa, do'stlar, gazlini balandroqga chiqaradigani kerak etsalar, bu narxi 1000 dollar bo'ladi. Bu aytilayotgan narxlar ichida vodiy bo'ylab dastlabki ustonaki mutlaqo bepul foydasidan oldim masalan 2 xil 3 xil siroplar shunday bonus qilib berishadi. Kimgadir shunaqa sezonsiz biznes kerak bo'lsa, pastdagi nomer yoki pastdagi profilga o'tsalar to'liq ma'lumotni berishadi.